Assalomu alaykum, musofir yurt yurgan aka opa singillarim. Yana bizga Spispiriyomdan video murojaat kelib tushdi. Ana aka. Spispiriyom. Bo'lmaydi. Videoni oxirigacha ko'ring, o'z fikringizni kommentariyaga yozib qoldiring. Musofir yurt yurgan aka opa singillarim, mana shu akamizga yordam berishni xohlasangiz, videoga bitta like bosib, videoni kengroq tarqating, o'z fikringizni kommentariyaga yozib qoldiring. Qachongacha bu voqea davom etadi? Ko'plab musofirda yurgan aka opa singillarimiz sahrivaga tushib qolib, 5-6 oylab qolib ketyapti. Hozir bizga akamiz murojaat qilgan, videoni o'tib ko'ring, o'z fikringizni kommentariyaga yozib qoldiring. Uyga ketishga pasportlari yo'q. Pachta 15-20 kundan beri o'tiribdi. Inspektorlar aytayotgan 6-7 oy daj bir yilgacha ham qolib ketasan, pasportdan senga pasport kelmasa deyapti ekan. Aka-ukalarim, qo'llab-quvvatlaymiz. Kuch birlikda videoni maksimal darajada kengroq tarqatamiz. Mana shu akamizga bir yordam berib yuboraylik. Bitta like, siz bosgan like yordam beradi. Akalarim, 70% odam videoni bez podpiska ko'ryapti ekan. Videoga podpiska bosib qo'ying. Mana shu kanal faqat musofirlar uchun ishlaydi. Videoni o'tib ko'ramiz. O'z fikrimizni kommentariyaga yozib qoldiramiz. Yana qaytaraman, diqqat, ogoh bo'lingizlar. Bez dokumentni, dokument yo'q akalarimiz, dokumentlaringizni qildirib beringizlar. Sog'-salomat bo'lamiz. 1 2 3 4 5 Ishonchli granitsa xizmati ekranda ko'rsatilgan nomerlarga bemalol aloqaga chiqib, Ilyos akamizga murojaat qilasiz, sizlarni komfortni granitsaga olib borib keladi. Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. Bemalol telefon qila olasizlar. Deporti borlar, o'ylanganlar ham xotirjam telefon qilsalar, tekshirib, toza bo'lsa olib chiqamiz. Sizlar 7000, 8000larga aldab boshqa qilmaymiz. Bemalol telefon qila olinglar. Deportlarni tekshirib, chiroyli qilib borib olib kelamiz. Har kuni ertalab 2 reys bor. Metro Aninodan ertalab 1 marta, kechqurun 1 marta. Agar Assalomu alaykum aka, qachondan beri nima qilib o'tiribsiz? Qayerdasiz? Nima bo'lyapti? Kimdan sizga yordam kerak? Necha oy bo'ldi? Sizdan bir marta iltimos qilaman, mana shu like betimni ko'rsatib bo'lmaydi. Xo'p, xo'p, betingizni yopib qo'yamiz. Xo'p, xo'p. O'sha pasport stoliga murojaat qildim, qancha marta menga dokument kerak, mana shu nimadan chiqib ketish ilojini qilib beringlar dedim. Hech nima qilmayapti-da, ko'tarmayapti telefon. Umuman chorniyasi olib tashlagan meni telefonimni. Moskva, Moskovskiy oblastida yurgan aka-ukalarimizga registratsiya xizmati. Ekranda ko'rsatilgan nomerlarga aloqaga chiqasiz. Navruzdan oldim desangiz, chegirmasi bor. Deport, zapret haqida ham ma'lumot olishingiz mumkin. Siz qayerdansiz o'zingiz? Men Xorazmdan. Xorazmdan, mayli, betingizni yopib qo'yamiz. Mana shu balki ularda ham ishlari bordir, ko'pdir. Mana shu videoni ko'rib, mush sizga o'zlar aloqaga chiqar, sizning nomeringizni qoldirib ketsak bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Necha oydan beri yotibsiz? Qayerda yotibsiz? Tuladami? Tuluskiy oblasti, Keminskiy. Bitta telefonni poворачивать qilib ko'rsatingchi, musofirlar ko'pmi o'zbek tojik akalar? Hozir ichkariga kirib ketdi ular. Ko'p kuniga kelyapti. Kuniga olib ketadilar, olib kelib tashlaydilar. Ayollar ham bor, ayollar ham ko'p. Akajon, tushunarli bo'lishi uchun sizga pasportingiz yo'q, qo'lga tushgansiz, sizga narodini uyga qaytishga degan pasport kerak, ishtirofingizni so'rash kerak, ketish kerak, deb pasport yo'q sizda hozir. Ha, shu o'sha pasport bo'yicha. Siz agar o'zingiz rozi bo'lsangiz, videongizni YouTube'ga qo'yamiz. Yuzingizni yopishdi, so'rayapti, yuzingizni yopamiz, balkim ular ko'rib, sizga aloqaga chiqishar, balkim ularda ham ish ko'p, to'g'ri tushunishimiz kerak. Buni balkim tashrifchilar O'zbekiston ko'rishi mumkin, bu narsa juda ham ko'payib ketyapti hozirgi paytda. Men sizlardan bir narsani iltimos qolardimki, eng ko'p, mana aka realni ayting, o'zbeklar ko'p, ha? Men sizga o'rgatmayapman, o'zbeklar ko'p. Tojik, qirg'izlar 10 kun, 15 kunda chiqib ketadi o'zbeklar. 1 oy, 2 oy, 3 oy, 4 oy, 5 oygacha qolib ketadi. Nima uchun? Chunki desa, ishtirofini to'laydigan odam yo'q. Izidan borib izlaydigan odam yo'q. Ishtirofni to'laydigan odam yo'q. I pasport qilib beradigan odam yo'q. Qayerda ular? Nima qilyapti? Shunday, shunday aka. Realni ayting, bormi shu yerda tojiklar 15 kun, 20 kun yotgan, qirg'izlar yotgan bormi? Bor. 15 kun, 20 kun. No, 1 oy, 2 oy, 3 oylab yotmagandir. Yo'q. Bir oylab yotadilar, bir oy, o'shanda shunaqa bo'lib.
kuni kelyapti, ikkinchi kelyapti. Bo'ldi, akajon, videoni qo'yamiz, xudo xolasa. Iloji bo'lsa bitta videoni orqada, uni orqasini bitta bir ko'rsatib yaring, ana ular yo'q bo'lsa agar. Aka, yashash qanday yashash? Ovqat-povqat. Yesishtoga ovqat-povqat kerak bo'lsa, adres uzoq bo'lmasa olib boramiz. Qanday ovqat beryapti? Qiyinchilik yo'qmi? Ovqat nima bo'ladi? Shu kotlet. Qanaqa bo'ladi? Shunga emas. Nima qilyapti? Qilayotganimizda shu 25-da bo'lgan bo'lsa 10 tashki 15 kun bo'ldi-da. Xabar ham yo'q. Pasportga siz telefon qilganingizda oldindan boshqadan pasportga telefon qilganingizda kutib turinglar dedimi? Ha? Yo, menga kutasan dedi. Qachon qiladi dedi, o'shanda jo'natadi dedi. Xo'p, 6 oylab ham yotasdan kerak bo'ldi dedi. Xonamizdan o'shani telefondan telefon qildim. Ham shunaqa dedi. 6 oy yotasan, qachon javob ketadi, ketasan, chiqarib yuboraman. Bularni deb gapim. Bir yilcha yotsa ham chiqarmaydi bular. Ovozingiz eshitilmayapti aka. Pasport stolga pasport telefon qilgan paytda qachon o'zlari chiqarib yuboradi o'shanda ketasan dedi. 6 oy 6 oy ushlab turadi. Qachon o'zlari chiqarib yuboradi o'shanda ketasan dedi. Biz bular qachon jo'natsak 1 yil ham o'tib ketadi-da. Bo'ldi akajon. Qo'limizdan kelsa yordam beramiz. Aloqaga chiqing. Pitani, mitanidan qiynalib qolsangiz yordam beramiz, olib boramiz akajon. Mana shu videongizni YouTube'ga qo'yamiz. Mana shu kerakli joylarga yetib borsin. Mana musofir yetayotgan aka-opa singillarimiz qiynalib, mana shu spes priyomlardan bizga video jo'natyapti. Biz video qilib qo'yyapmiz. Ba'zi bir payt yordam beryapti shu videolarimiz. Ba'zi bir paytlar videoni ko'rib turib, o'zgarish bo'lyapti. Mana betingizni yopib qo'yishingizni iltimos qilamiz. Betingizni yopib qo'yib, videoni chiqaramiz akajon. Aloqada bo'lib turamiz, sivyazda bo'lib turing aka. Xo'p. Bir ikki og'iz gapingiz o'zingizga. Bir ikki og'iz gapingiz o'zingizni mana shu musofirlarga, dokument qildirmay yurganlarga qanday tushib qolyapti, nima bo'lyapti? Keyin sizga hozirgi paytda yordam kerak. Narada qiyinmi, osonmi? Bu yerda yo'q, men nimam bor, ayolim bor bu yerda. Bu nimada emas, to'lada. Ayolim har kun aytyapti. Har kun ketish payt bosyapti deydi. Kvartirama kvartira nimalarni tekshirib yapti. Ayolim har kun nima u dokumentini qilib berib qo'yibmanda. O'shanga. Bez dokument bo'lsa ushlab qilib tashlayapti bu yerga. Bo'ldi akajon, sog' salomat bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling, men ham rolda edim. Akajon gaplashamiz.